Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qondagi barcha arzon tovarlarni, optim narxlarini namoyish qilamiz. Do'stlar, o'tgan videoyimizda ham aytdik, hozir ham aytib o'tamiz. Bozor boshlanyapti. O'sha yakshanbadan dushanbaga o'tar kechasi soat shu 7-8 lardan boshlanyapti. Xuddi shunday, mana bugun payshanba, payshanbadan jumaga o'tar kechasi ham xuddi shu vaqtda boshlanyapti, shu 7-8, shu 9 larda boshlanyapti do'stlar. Do'stlar, agarda bizni barcha videolarimizni yangi videolarimizdan xabardor bo'lib turish uchun podpisata tugmachasini bosib, shu kalakonchikchasini bosib qo'ysalaring, barcha yangi chiqarib turgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar do'stlar. Bugun ham mana hozir soat necha bo'ldi hozir ko'rib. Soat mana hozir 20 takam 10 bo'ldi. Mana hozir bozor ochilyapti. Hozir bir ko'rsatib o'tib ketaman. Hozir bozorni bir ko'rsatib o'tib ketaman, o'sha atrofda mana do'stlar, atrof. O'zi hamma chiqdi. Bozor bo'lyapti hozir inshaalloh. Inshaalloh hammasi yaxshi. Kim kelaman deganlarga mana shu kunlar hammaga esda qolsin do'stlar. Yakshanbadan dushanbaga o'tar kechasi va payshanbadan jumaga o'tar kechasi soat 8 shu 9 lardan, shu 7-8-9 lardan boshlanib bemalol kelaverasizlar kechqurun. Ertalabgacha bo'ladi do'stlar, bozor. Ertalab shu soat 5-6-7 largacha bo'ladi. Videolarimizni albatta oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bugun juda yaxshi videolar chiqaramiz, xudo xolasa harakat qilib, futbolkalardan, o'sha hamma narsadan iloji bo'lsa harakat qilamiz. Mayli do'stlar, videoni ko'rishda davom eting. Assalomu alaykum do'stlar, mana videolarni boshladik. Hozir soat 11 bo'lyaptimi soat? Kechki 11 ha? Kechki 11. Do'stlar, mana hozir kechki 11 bo'lyapti. Mana ukamiz sexlari o'zidan mana narsalarni, masalan, do'stlar xohlaganlaringcha qilib urib berishoradi. Mana shularda zarliklari ham bor, faqat zakaz bo'yicha chiqarishyapti. Kimga qanaqangi kerak bo'lsa, albatta o'sha murojaat qilsalaring, telefon nomerlari mana shu ekran ostida bo'ladi. Telefon qilsalaring, hammasini chiqarib berishadi. Do'stlar, mana shular Podrasskoviy, mana ko'ryapsizlar. Mana shu Podrasskov eng kichkinasi qanchaga tushadi, ukamini? 5-sinfga. 5-sinfga tushadi, do'stlar. Eng kattasichi? Eng kattasi 9-sinf, 10-sinf ketaveradi. 9, 10, 11 sinfgacha tushadi eng kattasi, do'stlar. Uni o'rtanchisi bor, shu 6-7-8 sinflarga shunaqangi tushadi. Mana shunaqangi razmer. Razmerlari yaxshi olingan. Mana shu manekin o'zi, mana standartni manekin bo'lsa, mana o'sha eng kichkinasi bu. Eng kichkinasi mana turibdi. Razmeri juda chiroyli. Buni xohlasalaring oq, xohlasalaring qizil, xohlasalaring sariq qilib ham urib berishaveradi, chunki sharoitlari bor. Karusel xizmatlari o'zlaridan do'stlar. Mana hammasini tanishtirib o'tyapmiz. Xo'sh, bularda narxlarini hozir aytamiz. Razmerni yana bir aytib yuboring, 46 ekan. 46. Eng kattasi 48 ekan, eng kichkinasi 44 ekan, 46-chi razmer. 3 ta razmer bor do'stlar, mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu ekran ostidagi nomerga telefon qilaverasizlar, zakaz qilaverasizlar. Mana shu Qo'qondan turib, do'stlar, shunday chiqarib berishaveradi o'zlari. Qancha kerak bo'lsa, mana xohlagan rasvetkalaring bor. Materiali Supreme HB material do'stlar. Material yaxshi, hech narsa qilmaydi, to'g'rimi? Xo'sh, bu narsalarni bexijolat. Narxini shuni aytib yuborsangiz, aka. 6000 so'm. 6000 so'mdan optim narxi do'stlar, abiyom olganga. Shu yerda o'zidan misol 6.5 deyshiyapti, shu bozor narxi 6.5, to'g'rimi? 6.5. Ko'p olganga shu 6000 so'mdan qilib, chiroyli narxda qilib tushib berishadi do'stlar, mana. Bundan tashqari mana qangi Podrasskoviy. Xo'sh, mana unaqangi Aruya degan material, hozirgi mana unaqa setkali. Mana ko'rishlaringiz mumkin, setkali material bu, juda yaxshi. Mana qo'llar qasi hech narsa qilmaydi, yupqa materiali toza deyshyapti. Material cho'zilmaydi, hech narsa qilmaydi, mana shunaqangi toza material. Bu narsalardan ham kerak bo'lsa, albatta zakaz qilaverasizlar. Mana shu narsaga ham, sizlar ariq yoq materialga ham xohlasalaring, mana emblemalardan urib, chiroyli qilib sizlarga jo'natib yuborishaveradi. Do'stlar, bu narsani zarligi ham bor, chiroyli yaltirab turadigan o'sha narsani ham urib berishaveradi. Faqat zakaz bo'yicha u. Chunki bozorda hozir chiqarishmayapti. Ulgurmayapmiz, faqat zakaz bo'yicha ishlaymiz u narsalarga deyishyapti. Xo'sh, bularda ham narxi xuddi shunday, bir xil, xuddi shunday bir xil. Kimga qaysi biri qiziq bo'lsa, mana mununi, mana shu oqini do'stlar, mana soldatskisi bor. Bundan tashqari mana bunaqangi svetlari bor. Dollar sveti bor, bardovi qizil bor, yo'l. Shu kimga ma'qul kelsa qanaqasi bemalol zakaz qila olasizlar. Bulari sal kattaroq razmer, hozir bularda ham narxini aytib tanishtirib o'tib ketamiz endi. Xo'sh, bularda aytib o'tdik, 6000 so'mdan o'sha optim abiyom olinganga, ko'proq olinganga. Ha, endi mana unaqangi soldatskilari bor ekan. Buni razmerlari, xo'sh, bittasini ochib ko'rsatib yuborasizmi, aka? Hozir bittasini ochib ko'rsatamiz do'stlar.
Albatta qiziq bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilasizlar, ekran ostidagilarga shu aytib o'tganimizdek, uzoq yo'llaringni yaqin qilib, shu aytgan joylaringgacha cheres pochta, cheres nima qilib jo'natib berishadi. Mana kattaligi do'stlar. Uka, o'zingiz nechki kilosiz hozir? Mana shu 75 kilo ekan mana shu ukamiz. Mana 75 kilo vesga qaranglar do'stlar. Yana mana shuncha qolyapti, bilmayman, bir 15 santimetr qolyapti mana. Juda katta. Bu pashti velikan katta razmer. Buni ham materiallar hech narsa qilmaydi, mana soldatski do'stlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Ichki tomonini ham bir ko'rsatib o'raylik. Mana aka, qiziqqan bo'lsa mana tikilishlari, hamma narsasi zo'r mana do'stlar, ko'ryapsizlar, hamma narsasi chotka qilib, chiroyli qilib, didda berib, sifatni berib qilishgan mana. Mana shuni tikib turgan, ha, mana shuni tikib turgan albatta mana shu chevar singillarimizga, apalarimizga ham shu bir duo qilib yuborasizlar, chunki shunchalik harakat qilib chiqarib berishyapti. 7000 so'm narxi. 7000 so'm ekan-a? 7000 so'm aytishyaptiki narxini. Do'stlar, mana shuni narxini 7000 so'm bozorda narxida shu 7000 so'm aytishyapti. Xo'sh. Endi buni razmeri nechidan boshlanyapti? Kichkinasi? 50, 52, 54. Razmerlar do'stlar 50, 52, 54. Mana shu yerdagi mana hammasi, mana ko'ryapsizlar, barchasini nimasi, nima deydi? Razmerlari bir xil. Hammasida material mana har xil. Mana shu aytganimizdek, o'sha karusel xizmati bor dedik. Mana hammasida har xil. Bunisida mana Nike qilib urilgan, bunisida mana filasi bor. Mana Puma'si bor. Xohlaganlarga misol. Endi mana shuni uka, mana Puma'siz, mana uni Puma'ni o'zini qilib ber desa ham qilib bera olasiz, agar zakaz qilinsa. Zakaz qilinsa do'stlar qilib berisha oladi. Mana shu eng kichkina, eng kichkinasi bu. O'rtanchisi aka. Bu o'rtanchisi ekan. Mana o'zingizga tushsa, misol 75 kilo bo'lsa, sizga tushar ekan. Mana shuni zakaz qilib olasizlar do'stlar, kimga qiziq bo'lsa. Mana rasvetkalar ko'rsatib o'tyapmiz. Mana u mayda yo'l-yo'llar do'stlar. Bunisi mana kulrang. Palasaligi bor, bu ham XB, hamma materiallar asosiy XB. Mana 7000 so'mdan mana mayda aruyaliklari bor. Mana bir xil, bitta rasvetka, ikkita, uchta, to'rtta rasvetka, mana shu aruyali. Bu aruya emas, bu singil. Xuddi shunday. Singlimiz ozgina adashib ketishdi, yana nima qilmaysizlar? Hamma narsani tanishtirib o'tdik. Do'stlar, yana bir marta aytaman, sex o'zlaridan harakat qilamiz. Mana shu uka xonimiz o'zlarini iloji boricha endi hali sexlarga borib ham bir syomka qilishga inshaalloh albatta ruxsat berishsa syomka qilib sexlarni ham birisida ko'rsatib o'tib ketamiz, sharoitlarini, hamma narsasini do'stlar. Mana buni 7000 so'mdan, mana shu hammasi shu 50 dan 54 razmergacha, 50 dan 54 razmergacha 7000 so'mdan. Mana xohlasalaring bir 10-15 xil rasvetka bemalol tanlab olaverasizlar. Buni ham do'stlar, mana ularni ham yaltiroq qilib urib berishga sharoitlari bor. Mana zarli bo'lib, chiroyli bo'lib, mana sariq sifat bir chiroyli bo'ladi. Hozir paytda bor ekan-ku, o'zi qolmayapti. Bir 200 tacha olib chiqishgan ekan, shundan qolmadi, yaxshi ketib qoldi aka deyishdi. O'shaning uchun u narsa tez ketib qoldi. Hozir ozgina, nimasi qiyinroq ekan, undan ishlasha. Ozgina yozsa aka, rasmlar tashlab beraman. Telegram bor. O'zingizning nomeringizda Telegram bor-a? Do'stlar, o'zlarining nomerlarida Telegram bor. Mana shu ekran ostidan o'tyapti. Bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Telegram orqali rasmlarni jo'natsalaring, o'shanaqangi emblemada chiqarib berishar, faqat katta abiyomga do'stlar. Misol 100 ta 200 ta zakaz qilsa chiqarib berasizmi? 100 ta 200 ta 100 tadan boshlab do'stlar tepasiga zakaz bo'yicha ish qilish oradi. O'sha emblemasini qancha xohlatalaring, chunki uni mana oddiy narsasini yashatish ham ancha ketadi, to'g'rimi? Haliga qolipini o'zini. Qolipi ham boshqasi ham vaqt oladi. Do'stlar, mana mana shu narsalarni tanishtirib o'tdik. Ukamiz o'zimizdan bemalol telefon qila olasizlar. Faqat shu kechki paytda telefon qilishmasmi yoki qilishorsinmi? 24 soat xizmat. 24 soat xizmatda ekanlar do'stlar. Telefon qilishga kerak-ku. Bemalol telefon qila olasizlar do'stlar. 24 soat bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Faqat olishmasa xafa bo'lmaysizlar, chunki hali kech bo'lgan demoqchiman. Hali soat 2-3 larda masalan uxlagan paytingizda. Albatta do'stlar, telefon qilinglar. Akamizdan zakazni qila olasizlar bemalol, bexijolat. Shu bundan tashqari masalan Rossiyami, Qozog'mi, Qozog'istonmi, Qirg'istonmi, Tojikistonmi, boshqa joylarga ham jo'natib berishga sharoitlari bor. Agar sharoitlari bo'lmasa, o'zimiz yordam qilamiz. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Podrasskoviydan boshlab shu 54-razmergacha barcha futbolkalar bor do'stlar. Mana barchaga rahmat. Albatta videolarimiz yoqsa do'stlar, laykni bosib, bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz do'stlar. Mana barchasini tanishtirib o'tdik. Nomerni aytib yubormaysizmi? Nomer 91-lik. 324 63 34. Do'stlar, mana shu nomerga telefon qila olasizlar, kimga mana shu futbolkalar qiziq bo'lgan bo'lsa do'stlar. Mana
Bunlar kattalar. Bunlar da padrasi koyuyor. Dostlar, bana singlimizden koyunaylar. İşlep çıkarış kimden? Aldamasın doğrusunu aydın. Böyle işlep çıkarış uzlar. Yani hazırlaş koyamam da. İşlep çıkarış uzlardan koyunaylar da bana. Haklasaların lazımligi bortaydı. Bu materyal. Material. Ştampıl material. Hamasi mi? Dostlar, hamasi ştampıl. Mana, alaga nima deydi? Material olib, tiktiraman deb o'ylanib yotishmaydi. Chevardi puli emas, prema sizdan olib qo'ysa. Chevardi bitta narsani necha pulga tikishyapti? Masalan, addenni berishsa-da? 1200. Yo'q. Yo'q, chevar puli. Masalan, bitta o'zingiz material oldingiz, ko'yna tiktirmoqchisiz. 30 ming 40 mingga. Endi Qo'qonda 30 mingda. 30 ming 40 mingga tikishyapti-ku. Endi hozir mana shu narsalarning narxini so'raymiz. O'zlaring keyin bahoni beraverasizlar. Kimga ma'qul kelsa albatta mana shu ekran ostidagi nomerga telefon qila olasizlar. Shu singlimiz ham shu aytganimizdek, shu 12 ta viloyatga jo'natib berishga sharoitlari bor. Sharoitlari bor, bemalol zakaz qila olasizlar mana. Yubka brukalar ham bor ekan do'stlar, bundan tashqari tovarlar mana mana shu yerda. Bemalol zakazni qila olasizlar mana, har xildan bor. Endi mana ularni materialini aytdingiz, shtampil dedingiz, hammasini materialini so'ramaymiz. Tepa pasi bor ekan, narxi qanaqa buni? 39 ming so'm. Katta razmerda. Aha, 39 ming so'm. Mana bu ikki paraxot qilingan do'stlar. Mana tepasidan, pastidan shu nima qilingan? Shu nimani aytasiz o'sha? 39 ming so'm deyshyapti. Tepa pas ekan bular. Bemalol mana zakaz qila olasizlar. Razmerini aytib yuborsangiz. 48'den 54 gece. Şimdi bana üstündeki oklar var ki bana bu. O şeylerde koyu vermeyin deyse koyu vermeyin koyu orası mı? Narxsal tuşadı mı tuşmedi mi? Tuşadı. Narxsal tuşarken dostlar ben şu oklarını hesap kitap kılıp ayı okı kere yemez deselerim o zaman bana farkı buladı. 39 bin insan buysa hatta bir 2 bin tuşuyor ama 35 bin buysa yani farkı ama doğru mu? Abi yom olursa çıkarı bir orası da kupra. Şimdi bana ne kanka? Kodda razmerleri verirken eken qo'llarda rezinkalari bor. Qo'lini bir ko'rsatib oling. Qo'llarda rezinkalari bor ekan mana do'stlar. Rasvetkalari bor. Rasvetkalar mana xohlaganlaringcha rasvetka bor. Xohlasalaring rezinkasiz, xohlasalaring rezinkali. Ala varaq-varaq qilib bering desa-chi. Varaq-varaq, varaq-varaq ham qilib berish olar ekan do'stlar. Ha, nima qilib, chiroyli qilib. Rasvetkalar ko'p, ha? Rasvetkalar endi aytib o'tmaylik, uni ham rasvetkasi ko'p. Mana rasvetkalar ko'p, ko'rishlaring mumkin. Bular narxi necha pul? 28 ming. 28 ming so'm. Pachka narxi optimga sal tushadi, to'g'rimi? Optim olsa ko'proq, sal tushib berishadi. Optim olsalaring do'stlar, sal tushib narxini chiroyli qilib berishadi. Singlimizga telefon qila olasizlar, aytib o'tganimizdek, ekran ostida o'tyapti nomerlari. 28 ming so'm dedingizmi? 28 ming so'm. Razmerini aytib yuborsangiz. 50'den 60 kaçı. Bu uçuf 50 kene kendi. Mesela katta katta ayarlar ge. 60 arası kaçı. Hamas'ı razmeri şuna kağı mı? Hamas'ı da mı? Razmeri şuna kağı. Fakat kolu da farkı böyle yaptı. Rezinka, rezinkası da. Rezinkali, bir kolgesi rezinkası. Aha, bana rezinkası da, bana rezinkali. Zakaz kısaların çıkara bir yarışı orada dostlar bana. Kuzların kuru yapsızlar mı? Sal uzağa rağdan olsak. Çıkara bir yarışı orada rasvetke bu. Sizde hazır Hamas'ın arası bir kıl mı? Do'stlar 28 ming so'mdan berib, xohlasalaring rezinkali, xohlasalaring rezinkasiz, razmer balshimerka razmer, o'sha velikan razmer. Xohlasalaring mana atlas sifatlari bor, hammasidan rasvetkalari juda ko'p. Mana mayda gullilari bor ekan, har xildan juda ko'p. O'sha singlimizga ham telefon qila olasizlar, zakaz qila olasizlar, qila olasizlar. Aytganimizdek, uzoq yo'llaringni yaqin qilib, albatta sizlarga ham chiqib berishadi. Nomeringizda nima bormi? A, bitta mi nomerlar? Nomerlari shu futbolka nomerda aytib yuborasiz. Telegram bor-a nomerda? Do'stlar, Telegram nomerlari, Telegramlari bor. Bemalol zakaz qila olasiz. Boshqachalar 99 lik 905 905 1165 1165 do'stlar bemalol zakaz qila olasiz. Telegram kanallar Telegram nomerda Telegram bor, bemalol telefon qila olasizlar do'stlar. Mana qancha xohlasalaring bor. Bir kunda nechta chiqarishadimi shundan? 200-300 ta chiqaradi. 200-300 ta chiqariladi. Futbolka tashqari ham. Yo, bu endi mana futbolkalar ham endi o'zlaringizdan futbolkani nechta chiqarasizlar bir kunda? Futbolkani 500 ta 600 ta chiqaryapti. Do'stlar, yana bir marta aytib o'tkazaman, mana futbolka bilan ikkovlarining ishlari bitta ekan. Futbolka 500 tagacha chiqadi. Qancha xohlasalaring bor do'stlar? Shuni ham aytib o'tmayapmiz. Mana barchasini tanishtirib o'tdik. Ekran ostidagi nomerga telefon qilishlaringiz mumkin do'stlar, mana.
Do'stlar, mana kiyimlari ukamizdan, akaxonimizdan juda yaxshi shortiklar, arzon, sifatli. Hammasini tayyorda ovlari bor ekan. Zakaz qilsalaring bemalol o'sha 12 ta viloyatga chiqarib berishga sharoitlari bor ekan. Mana vaqti ham ilib qo'yishgan. Padaraskoyidan boshlab turib, Velikanigacha bor do'stlar mana. Hammasini tanishtirib o'tamiz hozir. Bundan tashqari mana qanday chiroyli mana shortiklar bor ekan, bu yangilik qilishgan ekan. Mana ko'ryapsizlar, bular nima, buni nima derdi? Yo'q, ana tikilgan, vishpkali, juda chiroyli iplari bor, modni qilib, juda chiroyli mana fason qilib pishgan do'stlar, mana ko'rishlaring mumkin. Hozir endi narxlarini bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Mana Padraskoylaringiz qaysi-qaysi? Padraskoy. Padraskoylarimiz hozir mana ularamiz, mana Padraskoylar. Mana shu yerdan. Mana shularda? Ha, mana shular emas, Padraskoy. Mana shu turgan orqadagi hammasi Padraskoy. Do'stlar, mana shular Padraskoy. Mana u ham. Ha, u ham Padraskoy. Bu ham Padraskoy, mana ko'ryapsizlar. Mana ularamiz. Nechidan nechigacha mana Padraskoylarimiz? Aslida 48-52 gacha. 48-52 gacha. 48-dan 50-gachaliklar ham. 48-dan 50. Qarang, mana u, mana u, mana u razmer ekanda. 50. Qarayman, mana bu hozir o'rta razmeri. Bu o'rta razmeri. O'rta razmeri. Nu, mana shu svetdan ham bor, faqat buni pachkasi boshqacha nimasidan hozir. Bu masalan, bu katta razmeri, shuni kichkinasi ham bor, xuddi shuni. Prosta aytib vibr qilib o'ylab qo'yganmiz. Vibr qilib o'ylangan. Hammasidan mana. Talabingiz nechidan boshlanadi o'zi? Padraskoy. Aslida mana hozir buni nima deydi? Arosa deydi bu razmerda. Arosa. Padraskoy bunlardan kichikroq. Arosadiki 48-52 razmerlar. 5-sinf, 4-sinfdan yuqoriga qarab ketaveradi chiqishi. Asosiy sizga 5-sinfdan 4-sinfdan boshlanadi. Shuna boshlanadi. Undan tepasiga. Mana shularda narxini nechib bilyapsizmi? Mana shularning narxini endi mana shularimizni 11.5 ming, 11 ming atrofida qilib beryapmiz. Zamovli, zamovsizga qarab. Zamovli bo'lsa yana sizga ozgina pul qo'shiladi, 5 sinf qo'shiladi. Lekin zamovsizlarda 11 ming beryapsiz. Yozuvlari hammasini ikki har xil bo'ladi. Hammasini ikki har xil ma'lumotlar. Rasvetkalar, salativi bor, oranjivi bor, sarig'i bor. Ularning har xil rasvetkalari bor. Fosforligi bor, bu mana shular hozir fosforli bo'lar nakli ekan. Ha, mana do'stlar. Vishkadan kerak bo'lsa, bular hozir qimmatga tushyapti hozir bular. Yo'q. Bular hozir talabda bo'lib turganda hozir hammasi. Hozir Padraskoyingiz mana shu 48-ligi. 48-ligi misol 11 ming deyapsiz-a? Ha, 11 ming. 11 mingdan deyapsiz. 48-52. Bozordan nechta pul beryapsiz? Bozor 12 beryapti. Bozor 12. Endi mayli do'stlar, mana hozir 11 ming simdan deyishyapti. Mana Nike'schi, Nike. Ashu Nike'larimizni 9 ming beryapmiz bozor, klientlarga 8 qilib beryapmiz ularni. Ha, 9 ming. Ha. 9 ming, Abiom olganga 8 ming. Abiomga 8 ming, ko'p olinganga o'sha 8 ming simdan qilib berishyaptikan, ta 9 ming. Mana ular hammasi narxi bir xil, mana shular, mana 3-300. Mana ularimiz, masalan, mana Velikanimiz narxlari 13 ming beryapmiz ularni. 13 ming simi? Bularni ham 13 ming qilib beryapmiz. Velikaning nechidan nechigacha? Velikanimiz 60 dan 64 ga do'rligi bor, keyin 62 dan 66 ga do'rli razmerlar bor. Bular vishpkali, ezamovli. Narxi bir xil. Narxi bir xil. Faqat razmerda farqi bor. Razmerda farqi bor ekan. Xo'p, keyin ularimiz mana ularni 56 ga do'rli razmerlarimiz mana. Bular o'sha 52, 54, 56 razmerlar bularki. Bularni ham zamovligi bor, zamoksizi bor masalan. Keyin mana qanday tik to'kilgan. Mana fosfor yonadigan narsalar, ha, yaltillab turadi. Buni ham fosfor, bu ham fosforli. Buni ham 13 ming qilib berdi. Xo'p, razmerlarni ham olib ketsiz. Razmerlari 52, 54, 56 razmerlar. Yi bularni ham ovi bor ishlar hammasi. Hammasini ana shuni ko'rsatib o'tib keting. Qarang mana. Do'stlar, mana ovli ishlar hammasi bexijolat haliga tortilib razmeringizga boshqasiga tushiraveradi. Katta kichkina nima to'lamaydi? Hammasi yali bir xil yeballar kelganda tortishib shotlar ana bu qisilib qoladi. Qisilib qoladi shu. Bularda qisilmaydi. Yaxshi shu tomonda o'ylashni juda yaxshi qilibsiz aman. Mana shuni hisobiga ham ozgina misol uchun naqada farq bo'lishi mumkin, chunki biz ham tikkan odamga misol uchun chevarlarimizga shunga ham pul qo'shib beramiz shuni tikkani uchun. Ya vaqt talab qiladi. Eng yaxshisi menga ishingiz ma'qul kelgani misol mana o'zingizdan misol Qozog'istonga misol nechta obunachilarni olib keldik. Hozir obunachilarni ko'rib turgan bo'lsa o'zi bilishadi. Mana iplarni o'ylab вообще zo'r qilibsiz. Hammasi ancha ochilganda ishingizchi endi ko'ziga tashlanadi. Ularni ham o'ziga moslab chiqarganmiz. Bo'lmasa mana shu iplar ham misol uchun mana qarang oddiy misol ikkita farqi bor-da. Mana tayyor ip. Bu arzonroq yuradi misol uchun. Mana u narsa qimmatroq beradi bizga. O'ziga moslab chiqarilgan hisobiga. O'shaning uchun ham ozgina farq qiladi, lekin biz bir xil narxda beryapmiz shu klientlarga hammasiga. O'ziga ishlagani uchun misol uchun aranjiyaramiz. Masalan, mana shu razmerimiz ham 52, 54, 56 ga do'r razmerlar bular. Obichniy uski fason deydi-da bularni. Bularning shortiklari ham misol uchun shunaqa molodejniy основной bularki qanaqa desam ekan sizga 20 yoshdan ana 30 yoshgacha deb hisoblayverasiz bular tushishini. 30 yoshgacha tushaveradi. Narxlari buniki ham
Mesela çünkü bazar 13 milyon veri yapıyoruz. Klientler kupra ağırla gelir. 12 milyon, 12 milyon. Abi yani, kişi nakil veriyle yapıyor. Zamoğlu, zamoğlu kişi. Bazar da saat yapıyorken nakil 13 milyon. 13 milyon. Abi yani, kişi 12 milyon. Maşu sarılı gibi zaman ha. Sarılı gibi 56 kadar razmiye çıkarıyoruz. Bu sarılar diyeyim. No 13 kişi veri yapıyoruz. Aslında bunların kıymet geçiyorlar. Prosta kıymet geçiyorlar. Yani, kimin sarı kafında mesela materyalini kıymet rahat veriyoruz. Yani, nispeten iki barabar kıymet veriyoruz bunu. Bu ne olsun zaman oluyor. Bu her bitti zaman koşuluyanın üstüye. Sadece 70 sim zaman hak koşuladı. Çünkü biz zaman oluyor uzun öpülü. Biz zaman oluyordan planlamayız işte kanak hangi. Bu ki koşmayalımız. Ben bunu hangi kalı koşuluyor ne yaptı da onu utkızıp çıkırladı. Bula yonas ha. Bula hamas koyuladı. Pro bana onu koyma gelmiş ki. Ülgürme gelmiş Ali. Rasa siz bu turuyan için ülgürme gelmiş. Bu yam zor turuptu. Ozu ki fasan. Bu sene fasan mı çıktırıptı. Bu yam pulun arası hem pul turadı mamın arası hem kalı kolçuk yam her bir tasın. Kolay tasız. Kuşan için? Maşın bir kurs atıp otu gitsem hem uzağır ağdım. Bana. Dostlar turuşu. Yağını gepte bir var yine. Bana turuşu dostlar. Cüde çıraylı. Eğer ben şunu rastıvetke başka rengiyle uru bor, verirse. Bor rastıvetke bor. Bor uru verirmiş. Mesela okları bor mesela şunu. Gigin tomlisini kuk svetleri bor. Kızıl yem böyledi şunu mesela. Uşa çukul torkulu. Çukul torkulu. Şuna kısı yette haberler. Halasa kızıl ya, halasa kuk ya, zengar ya. Kut şunarsa oynatı verir orad maşinarsala. Kut maşinarsala. Kut maşinarsala. Kut maşinarsala. Kut maşinarsala. Kut maşinarsala. Fakat maş palasan o'zini qo'yib berishimiz ham mumkin. Xohlasa 5 palasa. Xohlasa 5 palasa xolos shuna qilib. O'sha ana do'stlar. Ukaxonimiz sexlari o'zidan obunachilarimiz juda ko'plar esa mana shu yerdagi tovarlar mana mana shudan hammasi ukaxonimiz o'zlarining akamizniki. Bemalol zakazni qila olasizlar. Qancha xohlasalaring bor. Undan tashqari mana aytganimizdek mana bu emblemalar hammasi har xil. Xohlasalaring vishipga, xohlasalaring bunaqangi fosforli xohlasalaring mana fosfor sizdan UFC, Nike, Puma, Reebok hammasidan bor. Sharoiti bor qilib berishga. Mana shularni nech pul deyapsiz? Mana shularni ham to'g'risi optimga 12 qilib beryapti. 12 qilib beryapti. Optimga 12 ming so'm velikan razmer. Mana o'zingizga tushar ekanda mana shu. Bemalol. Mana shu necha razmer mana shu? O'zingiz necha kilosiz? 70 kilo. 75 kiloga o'xshaysiz-ku. Do'stlar 75 kiloga gidetda mana shu akamiz o'xshashadi. 75 kilo shu 60 shunaqa bemalol tushar ekan mana shu razmer. Razmer necha dediz? Razmer 56 razmer. 56-chi razmer. Buni yaxshi tarafki, masalan, o'tirgan paytingiz ham tizzi ochilib qolmaydi. Bemalol namoz o'qisa ham bo'ladigan anaqalik karotka fasoma. Tizzani yopib turadi-da. Tizzani yopib turadi. Velikaningizni bir ko'rsating, obunachilarimiz ko'rsin. Katta velikaningiz mana shu yerda. Srednisini ham ko'rsatsangiz mayli. Necha kilolik odamga tushar ekan mana shu? Bu endi 100 kilo narxida bemalol. 100 kilo narxiga bemalol tushadi. Oho, uni qaranglar do'stlar, mana o'sha mana videoda bir qarich baqa o'tib turibdi. Nima qilsiz? Hamma narsasi bor. Ipi bor, hamma narsasi bor. Juda chiroyli sifatlari, cho'ntaklari. Mana o'zimiz yosh kattalarga misol shu akalarimizda o'sha vishipga qilib urilgan, chunki haligi nakelaka sal nimaroqda. Shunaqa endi yosh chotlarda. Ovi bor, shu bemalol, shu nima qilgani, shu kiyib yurgan hali chotpot yirtilib hali tortilib qolmaydi. Bu ovi asosan yana yaxshi tarafki yirtilmaydi, yorilib ketmaydi. Tortilmasligi. Tortilib yorilib ketmaydi. Masalan, o'tirib boshqa qilganda yorilib ketmaydi. Xo'sh. Do'stlar, mana shu akamizda mana shortiklarni tanishtirib o'tdik. Mana u Nike'larni ham boshqacha qilib urib berishdi. Mana u Nike'larni mi? Aha. Nike'larni ham boshqacha qilib. Bular hozir masalan karusel bilan mana shular. Karusel. Karusel bilan. Karusel xizmati ham bor o'zlarida. Karusel xizmati bor. Bor. Do'stlar, karusel xizmati bor. Bemalol mana xohlagan emblemalaringizni jo'natib turib, aka shundan qilib bering deysa, bemalol qilib berishaveradi. Berasiz. Mana o'sha yerda ham hozir yaqin 11-12 xil narsa bor-ku hozir aslida, masalan, svetlarda boshqasi. Agar kichkina detskiyga deb polisachi zakaz qilib beramiz. Razmer nechta bo'ldi? Masalan, mana bu razmerdan buni malitkalar bor. Ha, malitkalar. Adraskovoy bor. Arosat, undan keyin uski obichni ketaveradi, velikanga qarab. Aha, to'ppa to'g'ri. Shunaqa razmer. Do'stlar, shortiklarda shu aytganimizdek, o'sha malitkalardan boshlab velikanlargacha barchasini ishlab chiqarib berishga sharoitlari bor. Bundan tashqari 12 ta viloyatga jo'natib berishga sharoitlari bor. Birinchi qo'l o'zlari sexta narsasi bu. Mana bir Samarqanddan kelib ketishgan shu obunachilarimizga ham shu akamizni taklif qildik. Men tavsiya qildik, olib ketishdi. Allohga shukr, xafa emaslar. Har bir olib kelgan obunachimizni xafa qilmasdan jo'natganlari uchun biz ham iltimos qilardik, shu bitta nima qilaylik, reklama qilib yuboraylik. Ancha obunachilarimizga ancha foydalar tegib, shu arzon yo'lida qilib beryapti turganlari uchun ha mayli deyishdi. O'shaning uchun bugun mana chiroyli shortiklarni sizlarga tavsiya qildik do'stlar.
Xo'sh, endi hammasini misol tanishtirib o'tdik-a, misol, ha? Yo bitta qolmaganlari ham bor. Quli taraf masalan do'konlardan ko'ra mana shu biz yoyma bozorlar arzon yuradi misol, do'konga nisbatan. Buni o'zi obunachilarimiz buni bo'lsa o'sha. Ya'ni buni o'ylashi mumkin, bular prosta bunaqangi joylardan anaqa qilib savdo qilishar. Yo, aslida bitta sifatiga unaqa zahmat qilmaydi bu narsa. Sifat o'sha misol uchun kelyapsa, do'konlarga yaxshi chiqadi. To'ppa-to'g'ri. Yo'q emas, mana shu yerdan olib kirib ketib o'sha qilishadi. O'sha do'kondagilar ham kerak bo'lsa. Mana shuni bitta gapingiz bo'la, mana sizdan olib donaga bilmaysizmi qanchaga sotishyapti premyerni? Premyernimi? Masalan, oddiy mana sarig'imizni daj 20 ming sotishyapti. 20 ming. 20 ming sotishyapti. 13 mingdan olib, 13 mingdan olib. Mana ular boshqa razmerlar masalan aytinglar mana. Ustiga misol 5 ming, 7 ming. Eng kami 5 ming qo'yiladi. Eng kami 5 ming. Masalan, donaga ochdimi? Yo, donaga biz sotmaymiz. Optim faqat. Optim faqat. Chunki donaga sotilgandan keyin, hali bilasiz, bizdan kamdan-kam dona so'rashadi-da, biz asosan pachka bizda. To'g'ri aytasiz. Bo'lmad deganda shunaqa razmer qo'yiladi. Endi mana shu hozir shortinglaringizni ko'rsatdik hammasini. Veli o'sha malyutkadan boshlab velikan razmerlargacha. Velikanning eng kattasini aytib oling. Velikan 66 eng katta. 66. Vau. Wow. Do'stlar, 66-chi razmer bu uncha-unchada bo'lmaydi. Haligi har bir sex ham chiqara olmaydi, chunki hamma qisqa qilib, tezroq qilib sotib, menga yaxshiroq qolsin dedi. Sizda bor ekan, maladiz, xursand bo'ldim. Obunachilarimizga albatta qiziqarli bo'ladi, bo'ylayman velikan razmerlari ham. Agar HB'dan so'rab qolsa, HB ham chiqarib beramiz. Chiqarib beriladi, zakaz berilsa chiqaradi. Hozir o'zimizdan boshda chiqardik HB, faqat mana shu plashovkaga zakaz ko'payib ketgan uchun oxir plashovkaga o'tib ketdi, HB olib kelganmiz. Do'stlar, albattagi hamma materialni, material o'sha plashovka materiallardan hammasi. Shu akamiz o'sha rasvetkasi bor, tomli sinisi bor, qorasi bor. Endi ko'klarimiz ham bor, tugab qoldi. Ko'k svetlar, elektr svetlarimiz bor edi. Tugab qoldi, har xil svetlardan bor lekin. Harakat qilamiz. Keyin bu plashovkaning yaxshi tarafi o'sha daje o sentyabrgacha to'xtamaydi-da bu narsa. Ketaveradi. Ketaveradi. Nima to'xtamaydi. Haydamanga. Buni shortiga ham, rejasi ham to'xtamaydi. Endi hamma narsani aytdingiz, ma'lumotlarni aytdingiz. Juda rahmat. Obunachilarimizdan xursand bo'lishdi deb o'ylaymanki, chunki ko'p ma'lumotlar berdingiz. Endi eng qizig'i sizning nomeringiz. Telegram bormi? Telegramimiz ham bor. Do'stlar, Telegramlari bor. Bemalol telefon qilib, Telegram orqali bemalol suhbat qilishib, gaplashishlaringiz mumkin do'stlar. Endi nomeringizni aytib yuborsangiz. Nomerimiz endi 33li. 33li nomer 324-93-93. Ikkita 93 oxiri. Do'stlar, mana shu nomerga telefon qila olasizlar. Telegram kanalingiz bor, shu nomer. Do'stlar, mana shu nomerga telefon qila olasizlar. Mana shu ekran ostida o'tib turgan nomerga bemalol mana shortiklarni turli tumani eng arzonidan, chiroylilaridan bemalol zakaz qilib, qilishlaringiz mumkin. Shu uzoq yo'llaringizni yaqin qilib, albatta jo'natib berishadi do'stlar. Barchaga rahmat. Siz ham sog' bo'ling. Do'stlar, mana keyingilari mana shu akamizdan chiroyli ko'ynaklar. Hamma ishlab chiqarish o'zlaridan, mana qancha xohlasalarning yuklari bor. Bir kunda ancha yuk chiqarsa kerak, ozini ham so'rab o'tib ketamiz. Yozi tavallarni bitta-bitta xohlasalar mana katta onaxonlarimizga, apaxonlarimizga ishtonsiz o'sha tayyida nimasi yo'q, shimi yo'q, o'sha ko'ynaklar bor ekan, velikan katta-katta, mana rasa keng do'stlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, rasa keng. Hammasini razmeri shunaqa, rasvetkalar juda ko'p. Undan tashqari mana yosh kelinchaklarimizga, apaxonlarimizga, singillarimizga mana qay tepa pastlari bilan hammasini chiroyli qilib tikib, mana shu top chiqib, mana optimga berishyapti pachka narxida faqat. O'zi bu yuklar misol to'rdan biri qolgan yuklar, chunki hozir 2 soat oldin kelganimda bitta tovar rasa ko'p edi, mana 3 qator bo'lib yig'ilyotdi, yaxshi ketyapti ekan hamma narsalar. Hozir endi tovarlarni bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Mana 1 2 3 4 5 xil rasvetka bor ekan. Hozir tepa pastlar mana shularni tanishtiramiz. Mana yaltiroq juda jo'y, juda chiroyli. Mana nimasi qanaqa? Materiali? Masla. Yo'g'i. Do'stlar, koreyski masla degani ekan. Ko'rishlaringiz mumkin mana materialni. Zarlarni urib chiroyli qilib, zamonaviy qilishgan. Juda chiroyli sifatni berishgan. Xohlasalaring mana metal zarri bor, munisida yo'q mana. Mana metallarda. Xohlaganlaringcha qilib, urib chiroyli qilib berishaman. Ertaga ham mana zarlar hammasi har xil qilib urilgan. Buni ham zakazga qilib, o'sha zakazga qarab chiqarib berish o'radi. Koreyski masla, razmer qanaqa bularda? Razmerlar 50dan 54gacha. 50dan 54gacha razmer do'stlar. Mana shu qizilgacha ekan mana shu 5 xil rasvetka. Bundan boshqa rasvetkalar ham bor? Bor, bor. Bor. Rasvetka bir 10 xil, 15 xil bo'lsa kerak-a? 10 xil chiqardi. 10 xil chiqar ekan do'stlar. Narxi necha pul bo'lyapti ular? 35 mingga chiqardi. 35 ming so'mdan pachka narxi deyshyaptikan. Mana olib sotgani, foydalangani juda zo'r. Birinchi qo'l sex o'zlaridan mana ko'ynaklar do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin.
Hozir kech bo'ldi o'zi, yarim kechasi. Soat necha bo'ldi o'zi? Soat 12 bo'lib qoldi o'zi. Agar o'tmagan bo'lsa. Qo'qonliklar, do'stlar, Qo'qonliklar mana kechasi kunduzi faqat ishda. Kunduzi tikishadi, kechqurun olib chiqib, mana optim bahoda. O'sha hammani oilasiga rizq olib kelish uchun, undan tashqari o'zlarining ishlari yurishlari uchun kechasi kunduzi mehnat talab qiladi. Mehnatda barcha do'stlarimiz. Xo'sh, bular narxini aytdik, 35 ming so'm dedingiz-a? Xo'sh, endi mayta oyog'im bilan chiqaraymi? Mana ular shtampil bo'lsa kerak-a bular? Masla, bu ham masla. Bu ham masla. Bular hammasi masla? Yo, mana shtampil. Mana o'si masla ekan do'stlar. Mana buni ham rasvetkasi bor. Bir bormi? Bir 10 xil, 15 xil. 10 xil, 15 xil rasvetka bor. Mana yerda misol ochilmagan yuk juda ko'p, undan tashqari nima deydi? Hali kelganidan juda aytganimdek tovarlar juda ko'pida, hozir ozroq qolgan. Mana shu masalan, mana keng qilingan do'stlar, shu yoz kelinchak qizlarimizga juda chiroyli. Yengilari kalta, munisi sal uzunroq, mana keng ekan, shu tirsakdan sal pastroqqa tushadi. Tirsakdan pastroq tushadi do'stlar, mana ko'rishlaring mumkin. Shu haliga juda uzun emas, juda kalta emas, shu sal arasotiroq ekan. Xohlasalaring shuni yengini ham kalta qilib berishadi, xohlasalaring uzun qilib berishadi, zakazga qarab ishni qilishadi. Shu aytganimizdek, bularning narxi 35 ming so'm. Mana masla necha pul deyapsiz bularni? 35 ming, 35 ming so'mdan berishyapti ekan, shu pachka narxini so'rayapmiz. Tikilishlari do'stlar, mana juda zo'r. Ishlarning sifati zo'r, hammasi chiroyli. Shu chevar opalarimizga ham rahmat, shunchalik mehr berib tikkanlari uchun, shu akamizga ham rahmat. Shunchalik mana hammamni ish bilan ta'minlab qilishyapti, ta'minlashyapti. Razmerlarni aytib olsangiz bularni. Razmerlar bir xil, 50 50 dan 54 gacha. Pachkada nechta bo'ladi? 3 ta bo'ladi. 3 ta bo'lar ekan-a? Pachkada 3 ta masla ekan. Mana shtampilmi bular yoki? Mana ular shtampil ekan-a? Bular shtampil. Tikilishi fasoni pashti shunaqa ekan-a, keng qilib va chiroyli qilib. Juda chiroyli fason tanlab. Qaytdi shtampil endi, qaytgacha shtampilis. Maykacha? Aha, mana tepa pastli shtampillar do'stlar, mana shu yerdan ketyapti bakka. Mana shu 5 ta qilishgan, batta 5 tasini ilishgan, chunki joy kichkina do'stlar, rasvetkani hammasini ilishda sharoit yo'q. Shtampilda o'sha rasvetkasini hamma biladi, juda ko'p. O'sha qancha rasvetka bo'lsa, akalarimizda ham xuddi shuncha rasvetka bor. Aytganimizdek, gullari bor. Mana har xil xohlasalaring guli yo'q. Xohlasalaring mana ularni ham, mana ularsiz ham, shu zarsiz ham qilib urib berishaveradi. Sharoitga qarab faqat. Shtampillaringiz necha pul bo'lyapti? 34 ming so'm-a? Shtampillar 34 ming so'm ekan. O'sha tepasi, pasi mana tayida shu ishtoni bilan, shu shalvari bilan, o'sha ishtoni bilan bor ekan. Bu ham uzunmi yoki kaltaroqmi? O'rtacha. Ha, boldirdi yopadi mana oyoqda. Do'stlar, sal boldirdi yopadi, oyoq tayigacha emas, juda chiroyli. Endi yurish uchun juda qulay qilib tikishgan do'stlar. Xo'sh, bularning narxini aytdik, 34 ming so'mdan. Endi mana qangi yosh katta. Yosh katta onaxonlarimizga va o'sha yosh o'sha sal veslar sal og'irroq apalarimizga va singillarimizga mana buni qangi keng, katta razmerda velikan shtampillar bularmi? Shtampil materialdan ko'ynaklar. O'sha aytganimizdek, mana fasonni urishgan, tugmachali qilib, bu o'sha chiroyli chiroy uchun qilishgan, mana hammasi har xil. Xohlasalaring zarli, hammasidan har xilidan, har xil gulidan bor. 15, 20, 30 xil rasvetka bor shekilli, undan ham ko'p shekilli menimcha. Rasvetkalar juda ko'p, qancha xohlasalaring bor, chiqarib berishaveradi, qancha xohlasalaring zakazga qarab ishni qilishaveradi. Uzoq yo'llaringni yaqin qilib, 12 ta viloyatga chiqarib berishga sharoitlari bor. Bularning razmerini aytib olsangiz, 56 dan 60 gacha. Do'stlar, 56 dan 60 gacha razmer nechta bo'ladi bitta pachkada? 3 ta bo'ladi. 3 ta bo'lar ekan bitta pachkada. Mana ko'rishlaring mumkin. Rasvetka hammasi har xil. 35 ming so'm. Razmer 56 dan 60 gacha. 56 dan 60 gacha ekan. Mana hozir yana tanishtirib o'tdik. Bularning narxi shu 30 ming deyapsa, ularda 30 ming deyapsa. 35 ming, 30 ming. 35 ming. Ha, 35 ming ekan. Velikan katta. Ha, velikan katta 35 ming so'mdan bo'layapti ekan. Do'stlar, agar
ko'proq asalaring, masalan 100 ta 50 tadan oshiq olsa, minsin desam o'tib beriladi, harakat qilib. Do'stlar, mana ko'proq asalaring albatta ozmos tushib, chiroyli qilib berishadi. Endi hozir akamizning nomerlarini olamiz. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu ko'rsatgan ko'ynaklarimiz va yoshlar uchun, kelinchak qizlarimiz uchun mana ko'ynak lozimlari mana hammasidan bor, har xilidan. Akamizga telefon qilishlaring mumkin va olib sotgani, foydalangani juda chiroyli va qulay, birinchi qo'l o'sha sexlari o'zidan mana shu akamiz. Telefon qilishlaring mumkin. Hozir nomerlarni olamiz. Nomeringizda Telegram Telegram bor ha? Telegram bor. Do'stlar, Telegramlar bor nomerlarda bemalol chiqib, Telegram orqali bemalol suhbat qilishib, rasmlarni misol so'rab, jo'natib, bu muomala qilishlaring mumkin. Uzoq yo'llaringni yaqin qilib, o'sha aytganimizdek, uni ikkita viloyatga chiqarib berishga sharoitlari bor. Endi nomeringizni aytib yuborsangiz yaxshi bo'lardi. 99li 022 021 21 21 91 91 91 91. Do'stlar, mana shu ekran ostidagi nomerga telefon qila olasizlar. Albatta, mana shu ko'ynaklar kimga qiziq bo'lsa, yoshlardikidan boshlab, mana shu katta velikan razmergacha bor do'stlar. Barchaga rahmat.